abdulmalik qosim payg'ambarimiz uyida bir kun asari rasululloh sollallohu alayhi vasallamning gapirishlari biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni va u zotning ba'zi sifatlarini ko'rdik endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlari bizga gapirishlaridan avval gapirishlari va gapirish uslublarini bir ko'raylik oyisha roziyallohu anhu dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlar kabi tez gapirmas balki ravon va dona dona gapirar va atrofidagilar uning so'zlarini yodlab olar edilar abu dovud rivoyati rasululloh sollallohu alayhi vasallam muloyim atrofdagi odamlarning tushunishlarini sevar ummatiga haris bo'lganlaridan odamlar o'rtasidagi farqlarni tushunish va anglab olish darajalarini rioya qilar edilar bu esa uning sabrli va halim bo'lishi kerakligini taqozo qilar edi oyisha roziyallohu anhu dedilar rasululloh sollalohu alayhi vasallamning so'zlari uni eshitgan har bir kishi tushuna oladigan dona dona edi abu dovud rivoyati siz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari yaxshi tushunilishi uchun bir necha marta takrorlayotgandagi sabri va yuragining kengligini mulohaza qiling anas ibn molik roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaxshi tushunishi uchun bir so'zni uch marta takrorlar edilar dedi imom buxoriy rivoyati ba'zi odamlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelganida uning haybatidan qo'rquvga tushar rasululloh sollollohu alayhi vasallam esa ularga muloyim gapirib yuraklaridagi qo'rquvni ketkazar edilar abdulloh ibn masud roziyallohu anhu dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzuriga bir odam keldi u bilan gaplashdilar u odamning oyoq qo'li titray boshladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga tinchlan men podshoh emasman men quritilgan go'sht yeydigan xotinning farzandiman xolos dedilar ibn moja rivoyati